Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sudlar faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, aholi bilan imkoni boricha ko'proq muloqot qilish maqsadida Toshkent telekanali ochiq muloqotda odil sudlov turkumidagi ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Jonli efirdagi ko'rsatuvning bu galgi soniga poytaxtimizning Bektemir tumanidagi sud organlari vakillarini taklif etganmiz. Demak, ular bilan ochiq muloqotimizni boshlaymiz. Dastlab studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlar bilan birma-bir tanishtirib o'taman. Demak, jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tumani sudi sudyasi Akmal Mirzaxonov, Bektemir tumani ma'muriy sudi raisi Saydulla Mixliyev, fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tumanlararo sudi raisi vazifasini bajaruvchisi Malikaxon Zokirova hamda Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi sudyasi Rafshan Sagatovlar bizning dasturimizda ishtirok etishmoqdalar. Bizni tomosha qilib turgan hamshaharlarimiz esa hozir ekranlarda namoyish etilayotgan boshlanishi 71 bilan 214-16-97, 214-16-98 hamda 214-16-99 telefon raqamlari orqali bizga to'g'ridan to'g'ri savollar yoki murojaatlari bo'lsa yo'llashlari mumkin. Shuningdek, muxbirlarimiz Bektemir tumanidan sudlar faoliyatiga doir lavhalar tayyorlab kelishgan. Hozir dastlabki lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Ma'muriy ishlar bo'yicha Bektemir tuman sudi noqonuniy ravishda xorijiy valyutani olish va o'tkazish bilan shug'ullanayotgan shaxs bilan bog'liq ishni ko'rib chiqdi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining Toshkent shahar Bektemir tuman bo'limi tomonidan huquqbuzar Razik Baxtiyor Mo'minovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 4-chi moddasida nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida ish qo'zg'atilgan. Ayni kunda huquqbuzar Razik Baxtiyordan olingan jami 2850 AQSh dollari hamda 2500 Qozog'iston tengisi hamda 1,630,000 so'm miqdordagi jami shuncha summadagi O'zbekiston Respublikasi summalari departamentning hozirgi kunda Toshkent shahar boshqarmasi depozit hisob raqamida saqlab kelinmoqda. Aynan shu yuqoridagilar inobatga olib turib, hozirgi kunda ushbu fuqaroga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishni har tomonlama ko'rib chiqishni so'raymiz hozir. Shu qoidalarga rioya qilmasdan qo'pol huquqbuzarlik sodir qilib, o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 170-chi moddasi, ya'ni valyuta boyliklarini qonun xilof ravishda olish yoki o'tkazish to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzgansiz. Razik Baxtiyor Mo'minovich 2017 yil sentyabrda aynan valyuta bozoridagi o'sha liberallashtirish tizimiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezident tomonidan bir qancha qaror farmon-farmoyishlar chiqqanligi hamda ushbu holat bo'yicha hozirgi kunda barcha o'sha fuqarolarga chet el valyutasini bevosita almashtirish bo'yicha bankka murojaat qilish kerakligi bevosita hammasi tushuntirishlar olib borilgan. Aynan shunga qaramasdan ham ushbu holat bo'yicha fuqaro Razik Baxtiyor Mo'minovich tomonidan ushbu huquqbuzarlik sodir etilgan. Shuning uchun ham hurmatli raisga aytuvchi, aynan ushbu modda sanksiyasi doirasida fuqaro Razik Baxtiyor Mo'minovichga nisbatan o'sha belgilangan miqdorda jarima jazosi qo'llashni so'raymiz qonunda belgilangan tartibda. Prokuror va huquqbuzarning fikrlari tinglandi. Qonun talablaridan kelib chiqqan holda qaror qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 170-moddasiga binoan Roziyev Baxtiyorga eng kam olish haqqini 3 baravar miqdorda jarima jazosi tortilsin. Bundan tashqari tadbir davomida olingan 2850 AQSh dollari va 2500 qozoq tengesi Roziyev shaxsiy mulki bo'lganligi sababli Roziqovga qaytarib berilsin. Qolgan 200 AQSh dollari qonunda belgilangan tartibda davlat egaligiga o'tkazilib musodara qilinsin. Saydulla aka, mana shu lavhadagi holatdan kelib chiqib bir fikr uyg'onadi odamda. Naqd xorijiy valyutani so'mga aylantirishda hozirda deyarli muammolar uchramayapti, to'g'rimi? Banklar valyuta qabul qilish shoxobchalaridan tashqari naqd dollarni naqd so'mga ayirboshlash imkoniyatini beruvchi bankomatlar ham o'rnatgan. Shunga qaramay, nima uchundir yurtimizda qora bozor yo'qolmayapti. Aytingchi, Bektemir tumanida noqonuniy ravishda xorijiy valyutani olish va o'tkazishga urinish holatlari qanchalik uchrab turadi? Dastlab mana shunga bir oydinlik kiritib olsak. To'g'ri aytdingiz, ya'ni valyuta qimmatliklarini qonunga xilof ravishda olish yoki o'tkazish yuzasidan raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, birgina 2017 yil oktyabr oyida 20 ga yaqin bu kabi huquqbuzarliklar ko'rilgan bo'lsa, 18 yil
oktyabr oyida keskin kamayib ketgan. 5 ta ma'muriy ish bevosita valyuta qimmatliklarini qonun xilof ravishda olish yoki o'tkazish bilan bog'liq. Haqiqatan prezidentimiz tomonidan olib borayotgan valyuta islohotlari fuqarolarga juda ham keng imkoniyatlar yaratildi. Buning oqibatida hozir bunaqa ishlar juda ham kamayib ketgan. Lekin istaymizmi yo'qmi, baribir bu kabi fuqarolar aldanib qolishyapti. Qaydul aka, endi bevosita holatga bog'liq bir savol bermoqchiman. Mana tadbir davomida olingan 2850 dollar va 2500 tanga shaxsiy mablag' bo'lgani uchun Roziqovga qaytarib berildi. 200 AQSh dollari esa davlat egaligiga o'tkazilib, musodara qilindi. Tadbir davomida olib qo'yilgan pullarning qancha qismi shaxsiy mablag' ekani qanday aniqlanadi? Ehtimol barchasi qonuniy valyuta ayirboshlashdan ortilgan daromaddir misol uchun. To'g'ritingiz, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ham xususiy mulk to'g'risidagi qonun va boshqa qonunosti hujjatlarida ham shaxsiy mulk daxlsiz deb nazarda tutilgan. Bu holatga Raziqov bevosita ishiga keladigan bo'lsak, bu huquqbuzarlik predmeti bo'lmaganligi sababli, ya'ni u pullarni bevosita muomalaga kiritmaganligi sababli, bu pullar uni shaxsiy mulki deb topilib, valyuta qimmatliklarini faqat tadbir davomida olingan valyuta qimmatliklar qonunga muvofiq musodara qilingan, davlat egaligiga o'tkazilgan. Saydullaga chorinda bir savol, mana eng kam ish haqining 3 barobari miqdorida jarima tayinlandi mana shu fuqaroga nisbatan. Valyuta savdosi bilan bog'liq huquqbuzarlik uchun bu jazo biroz bir yengil emasmi, nima deb o'ylaysiz? Endi to'g'ri, haqiqatan ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 170-moddasida jarima miqdorlari belgilab qo'yilgan, 3 barobardan 5 barobargacha. Jinoyat kodeksida ham ushbu holatlar bo'yicha 177-modda bor. Ushbu holatlar hozir fuqarolarimizga tushuntirish berib o'tmoqchiman. Bevosita Roziqovga keladigan bo'lsak, Roziqov shaxsini, yoshini, ilgari ma'muriy javobgarlikka tortilmaganligini hamda mulkiy ahvolini inobatga olib, sanksiyada ko'rsatilgan eng kam jarima miqdori belgilangan. Lekin agar ancha miqdorda, ya'ni 100 barobardan 300 barobar miqdorda yoki shunday jazo ma'muriy jazo qo'llangandan so'ng takroran sodir etsa 1 yil davomida yoki bo'lmasa bir guruh shaxslar tomonidan sodir qilinsa, ko'p miqdorda xavfli retsidivist tomonidan sodir qilingan paytlarda albatta og'irroq jazo bor, ya'ni jinoyat jazosi. Jinoyatda o'z-o'zidan ma'lumki, jarimalar ham baland, majburiy jamoat ishlari bor, axloq tuzatish ishlari bor. Biz adashib o'sha chin ko'ngildan pushaymonligini shaxsini, mulkiy ahvolini inobatga olib, Roziqovga 3 barobar jarima jazosi qo'lladik. Saydullo aka, mana endi gap jinoyat haqida ketyapti-da. Mana shu noqonuniy valyuta oldi-sotisini, deylik, o'sha jazoni kuchaytirish orqali mana shu illatga barham berish mumkinmi yoki bu bank moliya sohasidagi bir islohotlarga ham bog'liqmi? Nima deb o'ylaysiz? Endi to'g'ri savol berdingiz. Mana amaliyotdan kelib chiqadigan bo'lsak, mas holda avtotransport vositasini boshqarish huquqbuzarliklari ilgari juda ham ko'p uchrardi. Hozirgi paytda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga qat'iy normalar kiritildi. Ilgari avtotransport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazosi bo'lgan bo'lsa, hozirgi paytda nafaqat avtotransport vositasini boshqarish huquqidan, balki eng kam oylik ish haqini 25 barobar miqdorda, 15 barobar, hatto 40 barobar miqdorda jarimalar jazosi, bir qilmish uchun ham jarima, ham muayyan huquqdan mahrum qilish, ya'ni avtotransport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazosi qo'llangandan keyin keskin kamayib ketildi. Men o'ylayman, hozir juda ham kam bunaqa ishlar. Agar jazoni yana ham og'irroq qilsa, bunaqa ishlar kamayishi ham mumkin. Uni vaqt ko'rsatadi, lekin amaliyotdan kelib chiqadigan bo'lsak, mana boy aytib o'tganimdek, avtotransport vositasini mas holda boshqargan huquqbuzarliklar hozir keskin kamayib ketildi. Tushunarli. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, navbatdagi lavha Bektemir tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisi tafsilotlari haqida marhamat, mazkur lavhani birgalikda tomosha qilsak-da, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Marhamat.
Jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tuman sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'ining taqdimnomasiga ko'ra, ayni vaqtda jazo o'tayotgan mahkumni muddatidan avval shartli ravishda ozod qilish masalasi ko'rib chiqildi. Yuriy Kuzmichev 2015-yilning 4-dekabr sanasida voyaga yetmagan Mikhail Novikov bilan spirtli ichimliklar iste'mol qiladi. Alkogol ta'sirida ikkalasi Mikhailning o'qituvchisining uyiga boshladi. Ularning maqsadi o'qituvchi Xegaga tegish bo'lgan Kawasaki rusumli mopedni o'g'irlash bo'lgan. Biroq hovlidagi it begona odamlarni uyga kiritmagan. Uy egasi ham hovlida begonalar yurganligini bilib tashqariga chiqadi. Natijada Yuriy Kuzmichev va Xegay o'rtasida dahanaki jang bo'ladi. Yuriy Kuzmichev uy egasiga o'rta darajadagi tan jarohati yetkazdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tuman sudi qaroriga binoan Yuriy Kuzmichevga nisbatan 5 yil va 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlangan. 2017-yil 1-avgust kuni jinoyat ishlari bo'yicha Ohangaron tuman sudi ajrimiga ko'ra ozodlikdan mahrum qilish jazosi 2 yil 3 oy va 15 kun muddat axloq tuzatish ishlari jazosiga almashtirilgan. Mahkum Kuzmichev Yuriy Aleksandrovich jinoyat ishlari bo'yicha Bektemir tuman sudi tomonidan axloq tuzatishlariga mahkum qilingan. Demak, sodir etgan jinoyat ijtimoiy xavfliligini hamda mahkumni o'sha o'z navbatida jazo o'tash muddati davomida o'zini axloqini jamiyatga nisbatan o'sha bevosita ijtimoiy maqsadli harakatlar bilan foydalanganini inobatga olib turib, Bektemir tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'lim boshlig'i podpolkovnik Imin tomonidan kiritilgan taqdimnomani qanoatlantirishni so'rayman. Mahkum Kuzmichev Yuriy Aleksandrovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-3 bandiga asosan o'talmagan qolgan hozir 1 yil 1 oy 18 kun muddatini muddatdan ilgari shartli ozod qilinsin va unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 63-moddasi tartibi talablari tushuntirilsin. Ichki ishlar tomonidan keltirilgan taqdimnoma qanoatlantirilsin. Akmal aka, mana lavhani birgalikda tomosha qildik. Sizga yuqorida berilgan savolni teskarisini bermoqchiman. Jazoni yengillashtirish, mahkumni muddatidan ilgari ozodlikka chiqarish amaliyoti jinoyatchilikni kamayishga turtki bo'la oladimi? Endi bilasizmi, jazo va boshqa huquqiy ta'sir choralari jismoniy azob berish yoki inson qadr-qimmatini kamsitish maqsadini ko'zlamaydi. Jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan u axloqan tuzalishi uchun va kelajakda yangi jinoyatni sodir etmasligi uchun uni oldini olish borasida qonunchiligimizda belgilangan ozodlikdan mahrum qilish jazosidan bevosita kelib chiqadigan bo'lsak, ma'lum bir muddatini o'tagandan keyin, ya'ni o'sha jazoni o'tash davrida o'zini xulqan tuzalganligi, axloqan yetkazilgan zarar qoplanganligi, o'sha jazoni ijro etish muassasasida o'zini yaxshi huquq bilan ajralganligi va boshqa talablarga javob bergandan keyin, albatta unga nisbatan sud tomonidan tayinlangan jazoni yengilrog'iga almashtirish to'g'risida jazoni ijro etish muassasasi taqdimnoma bilan chiqadi va sud uni ko'rib chiqib lozim topsa yengilrog'iga almashtiradi. Bundan ko'zlangan maqsad shaxsga nisbatan bizni hozir yuqorida aytib o'tdim. Maqsad kimnidir jazolab jinoyat sodir qilding, qilgan jinoyating uchun javob berasan deyish emas. Ya'ni o'sha axloqan tuzalib, shu yuqorida aytgan talablar bo'yicha ko'rib chiqilsa taqdimnoma qayta tarbiyalash. Maqsad qayta tarbiyalash. Akmal aka, mana shu holatga bir e'tibor bering. Jinoyatchilar bo'yicha Bektemir tumani sudi qaroriga binoan Yuriy Kuzmichevga nisbatan 5 yil va 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlangan. 2017-yil 1-avgust kuni jinoyat ishlari bo'yicha Ohangaron tumani sudi ajrimiga ko'ra ozodlikdan mahrum qilish jazosi 2 yil 3 oy 15 kunga 15 kun muddatga axloq tuzatish ishlari jazosiga almashtirilgan. Mazkur jazoni almashtirishga sabab o'zi aslida nima? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida 73-modda, 74-modda talablari bor. Shaxs ma'lum az yuqorida aytib o'tdim, sud tomonidan tayinlangan jazoni ma'lum muddatini o'tadi. Ma'lum muddatini o'tagandan keyin unga nisbatan, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish joylarida bo'lmasdan turib ham uni axloqan tuzalishiga erishish mumkin degan fikrga sud kelsa, unga nisbatan tayinlangan jazoni mana axloq tuzatishlar jazosiga almashtirgan. Axloq tuzatishlar jazosini o'tash davrida u o'ziga yuklangan barcha majburiyatlarni va talablarni bajargan,
belgilangan tartib qoidalariga rioya qilgan. Shuning uchun mana jazoni ijro etish boshqarmasi taqdimnoma bilan chiqib, uni axloqan tuzalganligi uchun uni jazodan ozod qilish to'g'risida taqdimnoma kiritgan. Taqdimnoma sud tomonidan mana batafsil atroflicha o'rganib ko'rib chiqilib, uni qanoatlantirilgan va shaxs o'talmay qolgan axloq tuzatishlar jazosidan ozod qilingan. Tushunarli. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlari orqali ham murojaatlar kelib tushishni boshladi. Men dastlabki murojaatni o'qib eshittiraman. Bektemir tumani Toshkandiy ko'chasi 57-uy 16-xonadondan Usmonov Jahongir savol yo'llayaptilar. Saidul aka, menimcha bu mazmuni sizga. Haydovchi mast holatda o'z avtoulovida musiqa eshitib o'tirgan vaqtda ichki ishlar xodimlari bu holatni rasmiylashtirgan. Bu vaziyatni sud qanday hal qiladi? Endi yani bu yerda aytmoqchiki, avtoulovni boshqarmagan haydovchi faqat mast holatda o'sha avtoulovni o'chirgan holatda musiqa eshitib o'tirgan. Epizod mana shu. To'g'ri aytdingiz, mast mas spirtli ichimliklar ila rujuq qo'yishni oqibati ayanchli bo'lishi tabiiy. To'g'ri aytib o'tdingiz. Turli darajada tan jarohati yetkazishdan tortib, birovni umriga zomin bo'lishigacha aksariyat ma'muriy va jinoyat qilmishlari mastlik holatida sodir etilyapti. Ammo afsus, ayrim fuqarolarimiz yo'l harakat xavfsizlik talablarini qo'pol ravishda buzib, mast holda avtotransport vositasini boshqarmoqdalar. Bu mas'uliyatsizlik og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Jumladan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 32-moddasiga ko'ra, buzarlikni mast holda sodir etilishi ma'muriy javobgarlikni og'irlashtiruvchi holat jumlasiga kiradi. Savolingizga keladigan bo'lsak, fuqaro, ya'ni haydovchi o'zi emas, lekin avtotransport vositasiga o'tirib, o'sha mashinani kaltini yoqib, qo'shiq eshityapti. Qo'shiq eshitadi yoki boshqa nima mashinani uskunalaridan foydalanyapti. Bu holatlarda Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakat qoidalari bor. O'sha yo'l harakat qoidalarining 53-bandida yozib qo'yilgan. Haydovchi harakatlanish boshlashdan mana fuqarolarimiz eshitibsin. Haydovchilar harakatlanish boshlanishdan yo'nalishni o'zgartirish, ya'ni burilish, qayrilib olish, quvib o'tish va aylanib o'tish hamda to'xtashdan oldin bajarayotgan manevr xavfsiz ekanligini va boshqa harakat qatnashchilariga e'tibor bering, boshqa harakat qatnashchilariga xalaqit bermasligi ishonch hosil qilish kerak. Bundan tashqari o'sha yo'l harakat qoidalarida har qanday mastlik holatda avtotransport vositasini boshqarish taqiqlanish nazarda tutilgan. Bu holatlarda albatta mastlik holati hisoblanadi, ya'ni u rulga o'tirishni o'zi boshqarish alomatidan dalolat beradi va tegishli tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra muayyan huquqdan mahrum qilib, jarima jazosiga tortilishi mumkin. Bevosita moddalariga nazar tashlaydigan bo'lsak, transport vositasini mast holda boshqarish, ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 131-moddasida qat'iy belgilab qo'yilgan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatda transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazosi hamda shu bilan birga eng kam oylik ish haqqining 25 barobar miqdorda jarima jazosi bor. 25 barobar jazo bu hozirgi kun sharoitida 5,068,000 bo'ladi. Bu juda ham og'ir ko'pchilik fuqarolarga deb o'ylaymiz. Shuning uchun haydovchi va piyodalardan iltimos bo'lar edi, yo'l harakat qoidalariga qat'iy rioya qilishsa buni Sadir aka, mana shu o'rinda olingan bo'lardi. Kichik savolda faraz qiling, mana shu ish sudga oshdi. Fuqaroni imkoniyati bormi? Mana fuqaro bu yerda aytib o'tyaptiki, men qo'shiq eshitib o'tiruvdim. Ichki ishlar xodimlari kelib, meni o'sha mast holatda avtomobil boshqardi degan ayblovni qo'yib, dalolatnoma tuzib yubordi degan ma'nosi bor-da buni. Fuqaroni imkoniyati bormi sudda yutib chiqishdan? Albatta, har bir ishda har bir ish individualni yondashiladi. Ko'pchilik holatlarda haydovchilar rulda boshqargan paytda mashinani o'chiradi, mashinani yopib, yarim yo'ldan tashlab ketadi. Sababi fuqarolarimiz, haydovchilarimiz bilishadi, mast holda avtotransport vositasini boshqarish mumkin emasligini. Mana mast aroq ichish, spirtli mahsulotlarni ichishi ko'pchilik bilmasligi mumkin.
ichib, lekin ichib avtotransport vositasini boshqarish mumkin emasligini hamma haydovchilarimiz biladi. Shuning uchun ulardan iltimos bo'lardi, o'sha avtotransport vositasida mast holda umuman o'tirish mumkin emas. Nafaqat o'ziga, balki boshqa yo'l harakat qoidalarini ishtirokchi piyodalar, haydovchilarga ham jiddiy ziyon yetkazishi mumkin. Oqibati juda ham og'ir, ayanchli bo'lib qoladi. Ayanchli, jinoyatga aylanib ketishi mumkin. Jinoyatga ham aylanib ketadi. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvlarimiz davomida berib borilayotgan fuqarolik ishlari bo'yicha lavhalar ko'plab teletomoshabinlarda katta qiziqish uyg'otmoqda. Aynan shu masalada telekanalimizga murojaatlar ham ko'p bo'layapti. Hozir fuqarolik ishi bo'yicha lavhani tomosha qilamiz, so'ngra yana muloqotimizga qaytamiz. Marhamat. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tumanlari rasudida ko'rilgan navbatdagi ish er xotinning birgalikda yashagan vaqtida orttirilgan mol-mulkka egalik huquqini so'rab qilingan da'vo arizasi yuzasidan bo'ldi. Da'vogar Digay Svetlana 2016 yil 4-iyunda Digay Mikhail bilan qonuniy nikohdan o'tishadi. Oilada farzand tug'iladi. Biroq ba'zi sabablarga ko'ra er xotin birga yashamaydi. Turmush o'rtog'i O'zbekiston hududidan tashqarida ekanligi bois Digay Svetlana nikoh davrida sotib olingan Spark rusumli avtomashinaga nisbatan teng ulushda haqli deb topishlarini so'ragan. С какого времени не проживаете и расторгнут ли брак на сегодняшний день? Так, не проживаем с 2017-го, нет, не расторгнут. Я подавала, но нам отказали. Да, значит, со стороны ответчика Дигая Михаила Анатольевича представляет интересы по доверенности. Абхар Кадырова Марина Ренуровна. Вы с иском ознакомлены? Да, я с иском ознакомлена, Дигая Светлана Викторовна. Мой доверитель иск ее признает, действительно считает, что и машина приобретена в период брака, и действительно это является совместно нашим мужским супругом. Со своей стороны он предлагает ей заключить мировое соглашение, вот, которое в проекте я хочу предоставить суду. Можно та сторона? Да, и стороне для обсуждения условий мирового соглашения. Он считает, что его машина на сегодняшний день марки Chevrolet Spark 2015 года выпуска, госномер 01G522YI, цвета бело-дымчатый, на сегодняшний день по рыночной цене она стоит около 6000 долларов. И из этой суммы он 3000 согласен выплатить единовременно истице. Если она согласна будет, то мы можем подписать условия мирового соглашения и закончить дело мировым соглашением. Суд барча холатларни инобатки олган холда карор кабул кылды. Мирабадский межрайонный суд по гражданским делам города Ташкента в открытом судебном заседании в Махалинском комитете ЗИЛОЛА рассмотрел гражданское дело по иску Дигая Светланы Викторовны к ответчику Дигая Михаилу Анатольевичу об определении долей и признании права собственности. Суд решил. Исковые требования истицы Дигая Светланы Викторовны к ответчику Дигая Михаила Анатольевичу об определении долей и признании права собственности удовлетворить. Автомашину марки Spark 2015 года признать совместно нажитым имуществом между Дигая Светланой Викторовной и Дигая Михаилом Анатольевичем, где каждому из супругов принадлежит по 1/2 доли указанного имущества. Malika opa, mana lavhani ko'rdik. Lavhani mazmunidan ma'lum bo'layaptiki, bu yerda qonuniy er-xotinning o'rtasida mol-mulk talash bo'layapti. Mana shu o'rindan kelib chiqib bir savol beraman. Er-xotin birgalikda yashagan davrda orttirilgan mol-mulkni ular ajrashib ketganlaridan so'ng teng ulushda bo'linadimi yo ularni bir boshqa bir qonuniy yo'nalishi bormi? Umuman er-xotin qanday qilib mol-mulk bo'lishadi? Demak, aynan er-xotinning nizosi oila kodeksida belgilangan. Er-xotinning umumiy mol-mulkini bo'lish yoki ulushini ajratish o'sha er-xotinning teng taqsimlanadi. Agar taraflarda nizo bo'lmasa, notarial tartibda ular o'zini mol-mulklarini bo'lishligi mumkin yoki agar nizo paydo bo'lsa, unda sud orqali bu nizoni hal etilishi mumkin. Er-xotin qonuniy nikohdan ajrashmasdan turib ulardan biri ikkinchisiga tegishli bo'lgan mol-mulkni sotish yoki unga bir egalik qilish huquqini qo'lga kiritish mumkinmi? Deylik, turmush o'rtog'ining roziligisiz avtomobil sotish mumkinmi masalan? Demak, er-xotin nikoh davrida o'sha ortilgan umumiy mulkidan foydalanish, egalik qilish va tasarruf etishligi mumkin, faqat ikkaloviligi birgalikda. Agar deylik, er yoki xotin
biror bir mol mulkini tasarruf etishmoqchi bo'lsa, unda albatta u yoki bu tomonning roziligi bilan amalga oshiriladi. Ya'ni bu rozilik notarial tartibda bo'lishi kerak. Malika opa, yana bir savolda mana qarang. Hozirgi holatda O'zbekiston hududidan tashqarida bo'lgan, demak, Degay Mixail Spark mashinasiga turmush o'rtog'ining teng ulushda bo'lishiga rozilik bermasa agar, qanday masala yechim topadi? Umuman kim bu yerda qanday mol-mulkka o'z huquqini, egalik huquqini ko'rsata oladi? Endi bizani deylik qonunchiligimizda aynan oila kodeksida rozilik olish, rozilik olmaslik ko'rsatilmagan. Ya'ni deylik, agar er-xotin o'zining mol-mulkini yoki ulushini belgilashmoqchi bo'lsa yoki bo'lishmoqchi bo'lsa, unda yo er yo xotinning talabiga binoan sudga murojaat etishligi mumkin. Va o'sha sud tomonidan ko'rib chiqilib, holatlar o'rgangan holda o'sha mulk bo'linib beriladi. Bizning studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlar orqali ham savollar kelib tushdi, davom etyapti. Demak, Bektemir tumani Oltin Topgan ko'chasi 52-chi uy 16-chi xonadondan Jahongir Suvonov savol yo'llayaptilar. Savoli Malika opaga deb yozilgan. Malika opa, nikohni bekor qilish davrida da'vogar ajrimni qat'iyan talab qilib turib olsa, sud tomonidan qanday baho beriladi deya savol yo'llayaptilar. Nikohni bekor qilish davrida da'vogar ajrimni qat'iyan talab qilib turib olsa, sud tomonidan qanday baho beriladi? Ya'ni bu yerda er yoki xotin aniq ajrashaman nikohdan deb turib olsa, yana qayta o'ylab olishga muddat berilmaydimi degan ma'nosi ham bor-da bu savolda. Endi bizada o'sha er-xotinning nizolari o'sha aynan o'sha oila kodeksida belgilangan. Har bir o'sha ajralishlar sud orqali ko'rilayotgan paytda har bir holatlar o'rgangan holda ko'rib chiqiladi. Masalan, deylik, bu aynan hozir berilayotgan savolda agar er-xotin deylik, ancha yildan beri yashashmasa, ikkaloviligi roziligi bo'lsa, unda albatta baribir sud tomonidan o'sha yarashtiruv choralar ko'riladi, ya'ni muddat belgilab beriladi. Va o'sha muddat o'tgandan keyin, ya'ni biz o'sha muddat berilganda mahallani, undan tashqari xotin-qizlar qo'mitasini jalb etamiz. Ular o'rganib chiqishadi, o'zligini xulosasini berishadi va o'shanga qarab biz bu masalani hal etamiz. Rahmat, Malika opa, bizda 4-chi lavha bor. Mana shu lavhada aliment undirish bilan bog'liq bir masala ko'tarilgan. Keling, mazkur lavhani birgalikda tomosha qilsak-da, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Marhamat. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tumanlararo sudida da'vogar Ro'zmetov Rixsivoy sharoiti yaxshi emasligi bois farzandlarga to'layotgan aliment miqdorini kamaytirib berishlarini so'ragan. Marhamat, da'vogar, so'z sizga. Da'vo ariza bo'yicha Ro'zmetov Rixsivoy Talibjonovich, nima deysiz? Sharoitim sal bo'lib o'xshanga. 75% aliment to'layman. 25% oylik kamlik qoldi. 2014 yil 21 fevralda tug'ilgan Ro'zmatova Robiya Rixsivoyevnaning foydasiga hamda 2016 yil 4 yanvarda tug'ilgan Ro'zmetov Sarvar Rixsivoyevichga aliment to'layapsiz, to'g'rimi? Bugungi kunda ushbu alimentar oylik maoshingizdan oshib ketyaptim. 50%dan. 50%dan oshib ketdi. Javobgar Ro'zmetova Dilnoza Akramova. Nima deysiz da'vo ariza bo'yicha? Qarshimi? Qaysi farzandingizga to'layapti aliment? 2 yoshi 9 oydan. Ro'zmetov Sarvar Rixsivoyevichgami? Qancha pul to'layapti? Har doim har xil. 51 000 olaman, 171 000 olaman, 300 000 olaman. Undan ortiq olmayman. Javobgar Ro'zmetova Dilnoza. Suddan nimani so'raysiz? Kamaytirmasligingizni. Bu shunday ham kam-ku. Ikkinchi javobgarimiz Ro'zmetova Shahnoza Tursunova. Da'vo ariza bo'yicha. Mening qarshiligim yo'q. Sizga qancha to'layapti aliment hozir? Har xil 300 000 bo'ladi, 400 000 bo'ladi. Suddan nimani so'raysiz? Da'volarni qanoatlantirish. Sud javobgarlar va da'vogarning talabini eshitdi. Vaziyatdan kelib chiqqan holda qaror chiqardi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tumanlararo sudi taraflar ishtirokida da'vogar Ro'zmetov Rixsivoy Talibjonovichning javobgarlar Ro'zmetova Dilnoza Akramovna va Ro'zmetova Shahnoza Tursunovnaga nisbatan aliment miqdorini kamaytirish haqidagi da'vo arizasi bo'yicha yuritilgan fuqarolik ishini ko'rib chiqib, quyidagicha qaror qiladi.
Davogar Ro'zmetov Ruxsovoy Tolibjonovichning javobgarlar Ro'zmetov va Dilnoza Akramovna va Ro'zmetov va Shahnoza Tursunovaga nisbatan aliment miqdorini kamaytirish haqidagi da'vo talabi qisman qanoatlantirilsin. Davogar Ro'zmetov Ruxsovoy Tolibjonovichdan javobgar Ro'zmetov va Dilnoza Akramovnaning foydasiga 4 yanvar 2016 yilda tug'ilgan Ro'zmetov Sarvar Ruxsovoyevich ismli farzandining ta'minoti uchun u voyaga yetgunga qadar ish haqqi va boshqa barcha daromadlarining 5dan 1 qismi miqdorida hal qiluv qarori qonuniy kuchga kirgan kundan boshlab aliment undirilsin. Da'vogar Ro'zmetov Ruxsovoy Tolibjonovichdan javobgar Ro'zmetov va Shahnoza Tursunovaning foydasiga 21 fevral 2010 yilda tug'ilgan Ro'zmetov va Robiya Ruxsovoyevna ismli farzandi ta'minoti uchun u voyaga yetgunga qadar ish haqqi va boshqa barcha daromadlarning 5dan 1 qismi miqdorida hal qiluv qarori qonuniy kuchga kirgan kundan boshlab aliment undirilsin. Da'vo talablarining qolgan qismi rad qilinsin. Malika opa, mana lavhani ko'rdik. Nazarimda fuqarolik sudiga eng ko'p bo'ladigan murojaat menimcha shu aliment bilan bog'liq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Aytingchi, qanday holatlarda farzandlariga to'lanayotgan aliment miqdori kamaytiriladi? Aliment to'layotgan ota-ona agar deyluk boshqa voyaga yetmagan farzandlari bo'lsa va deyluk o'sha boshqa voyaga yetmagan farzandlari bo'yicha sud tomonidan chiqarilgan hal qiluv qarori yoki sud buyrug'i mavjud bo'lsa, sud tomonidan bu narsa ko'rib chiqiladi. Aynan o'sha aliment to'layotgan fuqaro deyiluv moddiy jihatdan qiynalib qolgan bo'lishligi mumkin yoki nogiron bo'lishi mumkin. O'sha holatlarni holatlar mavjud bo'lsa, aliment to'layotgan ota-ona yoki deyiluv er yoki xotin, ular o'sha sudga aliment miqdorini kamaytirishga da'vo ariza kiritishligi mumkin. Malika opa, deylik, sobiq turmush o'rtog'i aliment miqdori kamaytirilish haqidagi sud qaroridan norozi bo'ldi. U yuqori sud instansiyasiga murojaat qilishga haqlimi mana shu qarordan o'z noroziligini bildirib? Albatta haqli. Agar taraf biror bir o'sha chiqalgan qarordan norozi bo'lsa, uni huquqi yuqori turuvchi instansiyalarga murojaat etishga. Endi mana shu lavhadagi bir epizodga to'xtalib o'tsak, Ruxsovoy Ro'zmetov birga yashayotgan va sobiq turmush o'rtog'iga aliment to'layapti. Ya'ni bu ikkita tomonga ketyapti-da aliment. Qiyin bo'layapti bu yigitga. Bir-biriga o'xshash ikki savol tug'iladi. Qonuniy nikohdan ajrashmasdan aliment undirishga da'vo arizasini berish mumkinmi? Yoki birga yashab turgan holida ham aliment undirish mumkinmi? Menimcha bu yerda ikkinchi ayoli birga yashab turib aliment undirayapti. Demak, bizada oila kodeksida ko'rsatilgan deyli to'g'ri taraflar birga yashashligi mumkin. Lekin o'sha taraflar yashayotgan davrida ota yoki ona moddiy jihatdan ta'minlamaydi farzandini. Ana o'shanda ayol majbur bo'ladi sudga murojaat etishga, ya'ni men uyda o'tiribman, farzandim yosh, o'sha er tomonidan meni moddiy tomondan ta'minlamayapti deb murojaat etish huquqi bor. O'sha sud tomonidan qaror yoki sud buyrug'i chiqariladi haqiqatan va aliment undiriladi. Aynan nima deydi, u nikohdan ajralishi yoki birga yashamaslik unga nima sabab bo'lmaydi? Daxli yo'q umuman. Ashurani bir savolda, agarda aliment o'zi umuman maksimal tarzda necha foiz undirish mumkin? Masalan, mana ish haqqi 100%lik oylik, farzand 2ta bo'ladimi, 3ta bo'ladimi, 5ta bo'ladimi, maksimal tarzda necha foizgacha undirish mumkin? Endi o'sha aynan chunki o'zini yashashiga ham qolish kerak. To'g'ri, bu oila kodeksida 99-chi moddasida ko'rsatilgan, agar deylik bitta farzand bo'lsa 4dan 1 qismda. Agar 2ta farzandi bo'lsa 3dan 1 qismi, agar 3ta va undan ortiq farzandlari bo'lsa, unda yarim undiriladi. Bu ulush ya'ni bu ham foizda ham bor, ya'ni bitta farzand 25%, 2ta farzand 33% va 2 undan ortiq bo'lsa, demak 50% to'lanadi. Malika opa, agarda mana shu aliment beruvchi, ya'ni shu erkak kishining qarmog'ida deylik qari ota-onasi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yoki o'zining bir boshqa o'sha chiqimlari bo'lishi mumkin. Mana shu holatlar ham inobatga olinadimi? Aytmoqchimanki, sud paytida endi to'g'risini aytish kerak, ko'proq onalar eshitiladi-da, ularning so'zlari eshitiladi. Erkak tomon ham huquqi bor-ku, ularni ham to'g'ri. Qanchalik huquq ta'minlanadi? Sud jarayonida ayol tarafini ham, erkak tarafini ham eshitamiz. Ularni ham nima deydi, tomonidan taqdim etilayotgan to'g'ri, bizda juda ham ko'p taqdim etishadi. Men yolg'iz farzandman, ota-onam nogiron,
yoki men hech qayerda ishlamayman, menda hech qanday daromadim unaqa yo'q deb aytishadi, lekin bizada aynan o'sha bundan oldin aytdim, yuqorida aytdim, 99-chi moddada belgilangan bu narsa va o'sha foizlar bo'yicha sud tomonidan undiriladi. Tushunarli. Ravshan aka, sizga savol bilan yuzlanmoqchiman. Faraz qiling, iqtisodiy sud bo'ladigan kuni shu ikki tomon bir-biri bilan kelishib oldi. Bunda sud bekor qilinadimi yoki baribir o'tkazilishi lozimmi sud? Agar o'tkaziladigan bo'lsa, sud xarajatlari to'lanadimi yoki bunga zarurat bo'lmaydimi? Assalomu alaykum, rahmat so'rash uchun. Hozir juda ham sud sohasiga vazifa sifatida belgilangan masalani ko'tardingiz. Ya'ni sudning asosiy masalasi bu murosaga keltirish, nizoni tinchlik yo'l bilan hal etish. Buni sudda oldiga qo'yilgan asosiy vazifa hisoblanadi. Agar taraflar shu sud paytiga qadar, sud majlisi boshlanguniga qadar ikkala tomon ham kelishib, ya'ni tegishli tartibda uni rasmiylashtirib sudga murojaat etadigan bo'lsa, sud uni ish rutuviga qabul qilib, ularni ishtirokisiz ham ko'rish mumkin yoki ularni ishtirokini ta'minlab ham ko'rish mumkin. Bu yerda yana ikkinchi savolingizga javob sifatida aytish mumkinki, sud xarajatlari aynan kelishuv bitimida ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Bu iqtisodiy protsessual kodeksining moddasida belgilangan. Agar o'sha kelishuv bitimida ko'rsatilmagan bo'lsa, sud belgilangan tartibda shu ishni ko'rganligi uchun respublika byudjetiga davlat bojini undirish masalasini hal etishi shart. Ravshan aka, mana shu savolni sal biroz boshqacharoq tomondan bermoqchiman. Faraz qiling, javobgar sud qarori bilan undirilishi belgilangan mablag'ni to'liq emas, ma'lum bir qismini to'ladi. Qolgan mablag' yuzasidan yana nizo kelib chiqdi. Bunda da'vogar yana sudga berish vakolati bormi? Huquqi bormi? To'g'ri, savolingiz uchun rahmat. Ya'ni da'vogar sudga murojaat etganda undirilishi lozim bo'lgan summalar ko'rsatiladi va sud tomonidan tegishli sud hujjati qabul qilinadi. Aynan sud hujjatida ko'rsatilgan summani qaytadan murojaat etish qonunchilikda belgilanmagan. Agar shunday murojaat etiladigan bo'lsa, sud ushbu da'vo talabini ish yurituvidan tugatadi. Endi yarmini to'lagan bo'lsa, yarmi nima bo'ladi degan demak sezilarli o'rinli savol tug'iladi. Demak, sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarni ijro etish to'g'risidagi qonunga muvofiq tegishli tuman majburiy ijro byurosi tomonidan sud hujjati ijro etilishi kerak. Ya'ni bu yerda o'sha javobgarning tegishli mol-mulklariga ham qaratiladi. Shu demak, o'sha qonunning hozir yuqorida aytib o'tilgan qonunning 48-3 prim moddasida belgilangan, agar u xususiy korxona bo'ladigan bo'lsa, uni ta'sischilariga ham, ya'ni muassislariga ham qaratilishi mumkin. Ya'ni undirish choralarini barchasi ko'rilishi lozim. Demak, aytishimiz mumkinki, sud hujjatlari to'lig'icha shu majburiy ijro byurosi tomonidan amalga oshirilishi shart. Tushunarli. Demak, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlari orqali kelgan savollarga yana murojaat qilamiz. Bektemir tumani Nurafshon ko'chasi 120-chi uydan Gulsara Bozorova savol yo'llayaptilar. Ikkita sigir, ikkita buzog'imni yo'qotgan edim. O'zim o'g'irlagan o'g'irlarni ushlab berdim. Alimov Mirza, Mingboyev Kamol, Rizqulov Hayit ismli odamlar meni sigir va mollarimni o'g'irlagan edi. Rizqulov Hayit 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilishdi. Qolgani Alimov Mirza, Mingboyev Kamolga hech narsa qilishmadi, ular ustimdan kulib yurishdi. Deya savol yo'llayaptilar. Akmal aka. Endi bu holat bo'yicha jinoyat ish hujjatlarini o'rganmasdan turib, ish holatlarini batafsil ko'rmasdan turib, biron bir fikr bildirish hozir noo'rin deb bilaman. Chunki hozir efir orqali shaxsga nisbatan chora ko'riladi yoki bu shaxsni jinoyat sodir qilishda aybi yo'q desak, menimcha noto'g'ri fikr bildirib qo'ygan bo'lamiz. Hurmatli fuqaroyimizning murojaatlarini hozir murojaat sifatida qabul qilamiz. Endi hozir qaysi sudda ko'rilganligini endi murojaatlarda aytib o'tmabdilar, lekin hozir buni murojaat sifatida qabul qilib, ertaga yuqori turuvchi instansiya rahbariga yetkazamiz. Endi hozir iltimos qilgan bo'lardim, shu qaysi sudda ko'rilganligini aniqlik kiritsak. Siz o'zingizni bir ish telefon raqamlaringizni bera olasiz. Mana shu agar fuqaro bizni tomosha qilib o'tirgan bo'lsalar, ertaga yoki indingami sizni oldingizga uchrab holatni to'liq tushuntirib bergan bo'lardilar. Marhamat. 71 kod bilan 295 18 70
telefon raqamiga qo'ng'iroq qilsalar, biz bu masala bo'yicha shug'ullanamiz. Murojaat sifatida tegishli idoraga yetkazamiz. Rahmat. Yana bir murojaat, 2017-yil 2-noyabr kuni mast holatda mashina boshqarib haydovchilik guvohnomasini oldirib qo'ygandim. Bir yildan buyon guvohnomasiz yuribman. Bektemir jinoyat sudi 3-4 oy kutasiz dedi. Shu to'g'rimi? Guvohnomani 3-4 oy kutmay turib hozir ham olsam bo'ladimi deya savol yo'llayaptilar. Mana hozir shu masala bo'yicha yuqorida gaplashib fikr bildirib o'tdik. Endi agar bularniki bevosita shu yo'l transport hodisasi bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi, ya'ni tan jarohati yetkazish bilan bog'liq, shaxsga o'sha o'rtacha yoki og'ir darajada tan jarohati yetkazish bilan bog'liq jazo tayinlashda qo'shimcha jazo sifatida shaxsga uni muayyan huquqdan, ya'ni avtotransport boshqarish huquqidan ma'lum muddatga mahrum qilish jazosi tayinlangan bo'lsa, qonunda bu ham nazarda tutilgan, sud tomonidan belgilangan jazoni ma'lum bir muddatini o'tagandan keyin fuqaro o'zini yashash joyidagi sudga, tuman sudiga murojaat qiladi ariza bilan yoki jamoa arizasi bilan. Sud uni ko'rib chiqadi. Ish holatidan kelib chiqib, lozim topsa qanoatlantiriladi, lozim topmasa rad qiladi. U sudga bog'liq. Rahmat. Bizni, demak, mamlakatimizni, demak, qo'shni viloyatlari ham tomosha qilib borishayapti. So'zimizni isbot sifatida mana shu murojaatni keltirib o'tish mumkin. Demak, Namangan viloyati Kosonsoy tumanidan Dilshod Hojiyev savol yo'llayaptilar. To'g'ri, u Bektemir tumanida yashamaydi. Endi sizlardan bir huquqshunos sifatida murojaat yo'llaganlar. Demak, 2009-yilda qamalib, 2015-yil 27-aprel kuni ozodlikka chiqdim. Chiqishim bilan ham ma'muriy sudim bo'ldi. 20% sinov muddati bilan chiqarib yuborishdi 3 yilga. 3 yilda tugashi kerak edi. 2018-yil 26-iyun oyida muddat tugagan, lekin hech kim men bilan bog'lanmadi. Sud ham kelib sinov tugaganligini aytishmadi. Ozod bo'lganim haqida qog'oz berishmadi deya savol yo'llayaptilar. Mana shu holatda fuqaro qanday yo'l tutsa bo'ladi? Endi avvalambor bevosita savolni shu boshdan boshlaymiz. Bizda 20% sinov degan jazo yo'q. Shaxs jazoni o'tash davomida, endi sinov, men shunaqa tushundimki, ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tagandan keyin yuqorida aytib o'tgan o'sha o'rnatilgan tartib qoidalarini bajarganligi uchun sud uni kelgusida haligi o'tashi lozim bo'lgan ozodlikdan mahrum qilish jazosidan shartli ravishda ozod qilgan. O'sha 2 yil muddat, 2 yil 3 yil muddatga ozod qilgan. Bunda shaxs ozod qilish bilan birga endi bu tushunishim bo'yicha og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat bo'yicha sudlangan ekanlar, chunki o'tirgan muddatlari ham 6 yildan oshiq ekan. Ozod qilayotganda shaxsga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatiladi. Ya'ni shaxsni o'sha ozodlikdan mahrum etish joylaridan ozod qilingandan keyin ijtimoiy moslashish uchun, o'sha kelajakda ishga kirishi va boshqa holatlarni nazorat qilinishi uchun shaxsning yashash joyi bo'yicha ichki ishlar organlariga uni yig'ma jildi jo'natiladi, yuboriladi. Yuborilganda ichki ishlar organlaridan maxsus o'sha xodimlar shaxsni nazoratiga oladi. Ya'ni o'z vaqtida ishga joylashtiradi, ijtimoiy moslashish uchun ko'mak beradi. Endi bunda qonunchiligimizda bizda o'zi shaxsi jinoyat sodir qilib jazoni o'ta bo'lgandan keyin muddatlar bor. Masalan, ozodlikdan mahrum qilish jazosini 4 yilgacha qamoqda o'tirgan bo'lsa, 5 yil o'tgandan keyin masalan, u shaxs avtomatik tarzda sudlanmagan hisoblanadi. Uning uchun shaxs yana bezovta qilib, yana sudga murojaat qilib, siz sudlanmagan bo'ldingiz, mana sizning hujjatingiz deyish talab qilinmaydi. Lekin qonunda shunaqa narsa borki, mana sudlanganlik muddati shaxsi deylik 5 yil muddatdan keyin o'tadi. Lekin shaxs o'sha 5 yil muddati yarim o'tgandan keyin sudga murojaat qilib, o'zini sudlanganligi to'g'risidagi muddatni olib tashlash to'g'risida murojaat qilishi mumkin. Sud buni ko'rib chiqib, qanoatlantiradi yoki rad qiladi. Bunda shaxsning qo'liga tegishli tartibda ajrim beradi. Endi fuqaroimizga men shuni aytib o'tmoqchimanki, suddan yoki boshqa bir tashkilotdan qog'oz kutish shart emas. Qonunda avtomatik tarzda sudlanganligi o'zi tugallab olib tashlanadi. Tushunarli. Demak, Bektemir tumanidan savol kelyapti. Sudda qatnashmagan bo'lsam ham sud qaror chiqarishga huquqi bormi deya savol yo'llayaptilar. Boshqa ishtirokchilar ham o'z munosabatlarini bildirishlari mumkin, Malik opa. Endi qaysi ishda ekan? Ma'muriy. Endi deylik, fuqarolikmi, ma'muriymi? Umuman sudda bir tomon qatnashmasa, sud ajrim yoki hukm chiqarib yuborish mumkinmi? Masalan, umumiy savolda. Mumkin, o'zini holatlari bor. Bizda fuqarolik protsessual kodeksida agar deylu uni ham holatini bilgan holdada, mana masalan deylu, bizni sud tomonidan o'sha shaxsga
jo'natiladi deylik xabarnoma. Xabarnomani shaxs oladi. Lekin bir necha bor sudga kelmaydi. O'shanda bizada bor sirtdan chiqalgan, sirtdan biz hal qiluv qaror chiqaramiz. Ya'ni shaxs bila turib, lekin sudga kelmaydi. U sirtdan chiqariladi. Yana bor holatki, deylu shaxs umuman shaharda yo'q. U ya mahalladan biz o'sha tegishli xabarnomaga o'sha shaxs yashamayotganlik haqida ma'lumot olib, uni ishtirokisiz ham ko'rib chiqamiz. Bu qonunda qonunda bor narsa. Mana shu fuqaro qanday sudlanganligi to'g'risida xabardor bo'ladi. Masalan, yo deylik mana ajrim chiqarildi, u fuqaroga nisbatan jarima masalan. U jarimasini to'lamay yuribdi. Marhamat. To'g'ri aytdingiz, nafaqat fuqarolik sudlarida, balki shu ma'muriy iqtisod sudlarida ham qonunda belgilangan tartibda tegishli ravishda xabardor qilinib, sud majlisiga kelmasa, sud majlisiga endi turli sabablar bo'lishi mumkin. Atayin kelmasligi mumkin, balkim kasal bo'lishi mumkin. Tadbirlari chiqib qolishi mumkin. Lekin sud agar uning ishtirokisiz yetarlicha hujjatlar, dalillar yig'ilgan bo'lsa, uning ishtirokisiz ko'rib chiqishi mumkin va albatta ishda ishtirok etmagan shaxsga qaror nusxalari, ajrim nusxalari qonunda belgilangan tartibda va muddatlarda yuboriladi. Tushunarli. Rahmat. Demak, ochiq muloqotda ko'tarilayotgan mavzu doirasida aslida yurtdoshlarimizdan ko'plab savollar yoki murojaatlar kelib tushyapti. Dasturimizga ajratilgan vaqt yakuniga yetib borayotganligi bois siz yo'llagan barcha savollarga to'g'ridan to'g'ri efir orqali javob bera olmagan bo'lsak-da, bularni mutasaddi rahbarlarga, ya'ni sudyalarga yetkazamiz. Dasturimiz yakunida esa Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi sudyasi Ravshan Sagatovga so'z beramiz. Marhamat, Ravshan aka, bugungi ko'rsatuvda muhokama qilingan masalalar, bugungi kunda umuman sud organlari oldida turgan vazifalar haqida bir qisqacha fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Rahmat kattakon. Avvalambor o'sha muhtaram prezidentimizning bevosita tashabbuslari bilan o'tgan yilning 13-iyunida sudyalar bilan uchrashuv o'tkazilgan. Sud oldiga tegishli tartibda topshiriqlar berilgan. Bu topshiriqlarning eng asosiy vazifasi o'sha sud faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, adil sudlovni qonun asosida amalga oshirish, sudyalarning mustaqilligi va qonunga bo'ysunish prinsipi asosida faoliyat yuritishdan iborat bo'lgan. Bugungi kunda ushbu vazifa va topshiriqlardan kelib chiqib, hamda qonunchilikda belgilangan majburiyatlar asosida sudyalarimiz tomonidan mahallalarda suhbatlar yoki huquqiy savodxonlikni oshirish bo'yicha yig'ilishlar o'tkazilib, mahalla aholisining huquqiy madaniyati va savodxonligini oshirish bo'yicha bir qancha ishlar yoki ularda yuzaga kelayotgan muammolar bo'yicha o'zigini tegishli ko'rsatmalarini, maslahatlarini berib kelishmoqda. Aynan bugungi uchrashuvimiz Odil sudlov telekanalidagi uchrashuv ham o'ylaymanki, shu sud huquq sohasidek yana ham kengroq isloh etilishi va keyinchalik qonunchilik muhokamasiga tegishli o'zgartirishlar kiritilishi va umuman olganda shu davlatimizning qonunning ustuvorligini ta'minlashga bo'lgan ishonchiga erishishga menimcha o'zini sezilarli hissasini qo'shadi deb hisoblayman. Rahmat Ravshan aka. Hurmatli teletomoshabinlar, ochiq muloqotda adil sudlov ko'rsatuvining navbatdagi soni, demak, 22 noyabr kuni yana efirga chiqadi. Unda Olmazor tumanidagi sudlar raislarini taklif etganmiz. Agar sizda Olmazor tumani sud organlari vakillari faoliyatiga savolingiz bo'lsa, ularni hozirdanoq ijtimoiy tarmoqdagi 704-17-88 telefon raqamlari orqali bizga yo'llashingiz mumkin. Demak, keyingi muloqotlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.